Traktorlarni foizsiz bo'lib to'lashga olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan ushbu videoda Sintai brendining 304 ming traktorini ikki xil variantini ko'rib o'tamiz. Videoni oxirida sizlar uchun bomba aksiyalarini tayyorlab qo'yganmiz. Videoni ko'rishdan oldin like bosing hamda kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xo'p, обзор imizni boshladik. Bu traktorimiz Sintai 304 mini traktori. 30 ot kuchiga ega, 3 ta поршень, oldi orqasi ведущий, rullari gidravlika, oldi baloni 650 ga 16, orqasi 11 2 ga 24. Balon размер larini kengaytirib turaytirsanglar bo'ladi. 60, 70, 76 hamda 80 agregatlarga moslab turib kengaytirib turaytirsanglar bo'ladi. Пониженный повышенный, 4 dan 8 ta скорость hamda elektron tablolar bilan jihozlangan, rullari gidravlika, шапка sini olib turib bog'larga, daraxtlarning tagiga ishlab bersanglar bo'ladi. Ko'pchilik klientlarimiz uzumzorlarga, bog'larga olishadi. Ancha shu ishlar uchun yaxshi sifatga ega. Traktorimiz tashqi ikkitalik silindr hamda kompressorlar bilan jihozlangan. Bemalol 3 korpusli plug, chizel, xuddi shunaqa 130, 140, 150, 160 tuproq maydalaydigan frezerlarni bemalol ishlata oladi. Aravada 2 tonna, 2,5 tonna, 3 tonnagacha ham aravada yukingizni bemalol tortib beradi. Ancha yaxshi sifatga ega. Ko'p narigi traktorimiz ham Sintai 304 mini traktori, lekin bunga qaraganda ozgina jussasi, gavdasi sal kattaroq, balon размер lari kattaroq. Oldi baloni bundan farqi, oldi baloni 750 ga 16, bunda 650 ga 16, bunda 750 ga 16. Orqa balon размер i bir xil, lekin sal balandroq, sal kattaroq ko'rinadi, lekin bu ham 30 ot kuchiga ega. 3 ta поршень oldi orqasi tortadi. И mana bunda солярка baki ham bunda pastda joylashgan, bunda tepada joylashgan, bunda pastda joylashgan hamda sal солярка bak sig'imi ham sal kattaroq bo'ladi hamda ikki tarafdan ham chiqadigan joyi bor hamda сиденья lari ham ancha zamonaviy. Mana ручной tormozlari ham xuddi ani mashinanikiga o'xshaydigan hamda o'sha ancha yaxshi sifatga ega. И buni yana bitta yaxshi joyi, buni oldi balonini ham размер i qo'yib kengaytirib turaytirsangiz bo'ladi, orqa balonni ham birga. Xo'p, bu ham xuddi shunday elektron tablolar bilan jihozlangan hamda bunda yangiligi mana bu ВОМ оборот lari ham alohida bitta рычаг da bu yoqda ko'rsatib qo'yilgan. 540 hamda 1000 оборот da, ikkalasini ham ВОМ оборот i 540 ga ham 1000 оборот da. Buni ham 60, 70, 76, 80 agregatlarga moslab turib balon размер ini kengaytirib turaytirsanglar bo'ladi. Bu ham tashqi ikkitalik silindr hamda kompressorlar bilan jihozlangan. Ana bunda kompressori bu yerda joylashgan, orqada, bunda bu yerda pastrog'ida, yonida joylashgan. Xo'p. Bu ham bemalol 3 korpusli plug, chizel, orqasidagi frezerlarni bemalol ishlata oladi. Manzilimiz: Vohadan kelganingizda, Erkin postdan Toshkentga kirganingizda, Sergeliga burilish yo'lida o'ng qo'lda Agromach mini traktorlar do'koni. 304 ming traktorlarimizdan tashqari 404, 504 ming traktorlarimiz ham bor. Bularni ham, xudo xohlasa, keyingi videolarda обзор qilamiz. Keyingi videolarni o'tkazib yubormasligi uchun kanalimizga obuna bo'ling, video yoqqan bo'lsa like bosing, chunki aynan siz qidirgan qishloq xo'jalik texnikasi bizning kanalimizda bo'lishi mumkin.